Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hafta mobaynida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan haftanoma axborot dasturi studiyada Asalata Bayeva. Havo issiq bo'lishiga qaramasdan yoz faslining ayni pallalarida paxta dalalaridan mo'l hosil olish va xalqimizni sifatli mahsulotlar bilan ta'minlash uchun bobo dehqonlar ter to'kib mehnat qilishmoqda. Jumladan To'rtko'l tumani Oqboshli ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan fermer xo'jaligida xo'za parvarishdagi agrotexnik tadbirlar yuzasidan tuman hokimi va bir qancha tegishli tashkilot vakillari ishtirokida seminar o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joriy yil qishloq xo'jaligi ekin maydonlarining 8500 gektar yeriga chigit qadalgan bo'lib, bugungi kunda paxta dalalarida dolzarb agrotexnik tadbirlar amalga oshirilmoqda. To'rtko'l tumani Oqboshli ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Oqboshli oltin xirmoni fermer xo'jaligi dalalarida bo'lib o'tgan ko'rgazmali seminar ham g'o'za parvarishi mavsumidagi dolzarb agrotexnik tadbirga bag'ishlandi. Hozirgi kunda qishloq xo'jaligi sohasida g'o'za maydonlarida dolzarb mavzu chexanka olish ishlari boshlandi. Asosan bizning laboratoriyamiz ham g'o'za maydonlarida o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Zararkunandalarga qarshi kurashish, o'z vaqtida aniqlash ishlarini olib borib, tumanimizda 5 ta hududida laboratoriyada 35 ta ishchi xodimlari zararkunandalarni vaqtida aniqlash uchun jalb qilingan. Asosiy maqsadimiz zararkunandalarni o'z vaqtida aniqlab, ularga qarshi chora tadbirlar o'tkazish. Ko'rgazmali seminarda To'rtko'l tuman hokimi, sektor rahbarlari, soha mas'ullari va fermer xo'jaligi rahbarlari ishtirok etib, chilpish, ya'ni xalq tilida chikanka, agrotexnik tadbirning o'z vaqtida amalga oshirilishi natijasida paxta hosildorligining oshishiga ta'siri borasida so'z yuritildi. Monopodial va simpodial bu paxtaning tilinda. O'zimizning tilimizda hokimaga hosil beruvchi shoh, hosil bermaydigan shoh deb aytiladi. Lekin hosil beruvchi bilan hosil bermaydigan shoximiz ham berdan chiqib chekanka og'animizdan keyin bir haftadan keyin berdagi shox topshirib keladi. Fermer xo'jaligi rahbari Bahodir Jumaniyasov 48 gektar yerga paxta ekkan bo'lib, bugungi kunda paxta dalalarida chilpish ishlari jadal sur'atlarda davom etmoqda. Shu kunning o'zida 8 gektar maydonda chilpish ishlari amalga oshirildi. Mazkur chilpish ishlarini amalga oshirishdan maqsad o'simlikni bo'yiga o'sishdan to'xtatish, hosil to'plash va yetilishini tezroq amalga oshirishdan iboratdir. Beruniy tumani To'qmachi mahalla fuqarolar yig'inida tuman hokimi va tegishli tashkilot vakillari ishtirokida uy-joyga ehtiyojmand aholi uchun zamon talablariga javob beruvchi yangi qurilgan ko'p qavatli uylar kalitlari o'z egalariga topshirildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida barcha shart-sharoitlarga ega bo'lgan zamonaviy binolardan uy-joylarga ehtiyoji bor aholi uchun To'qmachi mahalla fuqarolar yig'inida yangi ko'p qavatli uylarning kalitlari o'z egalariga topshirildi. Ushbu unutilmas va baxtli onlar bayram miqyosida tashkil qilinib, unda Beruniy tuman hokimi Atabek Saparbayev, sektor rahbarlari, nuroniylar bilan bir qatorda shu hududda istiqomat qiluvchi fuqarolar ham ishtirok etishdi. Ochilish marosimi hayajonli daqiqalarga boy tarzda bo'lib o'tdi. Chunki zamonaviy va barcha qulayliklarga xos shinamgina uy-joylarga ega bo'lgan fuqarolarning quvonchi cheksiz edi. Ochilish marosimida tuman hokimi Atabek Saparbayev so'zga chiqib, o'z nutqida tumanda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar va aholi uchun yaratilayotgan barcha shart-sharoitlarga ega bo'lgan zamonaviy binolar qurilib, aholiga topshirilayotganligini aytib o'tdi. Sektor rahbarlari ham o'z nutqida tumandagi o'zgarishlarni ta'kidlab o'tishdi. So'ngra tuman hokimi ishtirokida xonadon kalitlari o'z egalariga topshirildi. Uydagi barcha shart-sharoitlar ko'zdan kechirilib, uy egalariga ezgu tilaklar bildirildi. Davlatimiz rahbarining obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan To'rtko'l tumanidagi maktablarda bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan tumandagi bir qancha maktablarda allaqachon rekonstruksiya ishlari boshlab yuborilgan. Bu haqda batafsil Nafosat Rustam va sharhida. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 18-mart sanasidagi 2022-2026 yillarda obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 172 sonli qaroriga asosan To'rtko'l tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 26 sonli maktabning asosiy binosida va filialida 5 milliard 100 million so'm mablag'ga teng rekonstruksiya ishlarini olib borish rejalashtirilgan. Bunda esa qo'shimcha 240 o'rinli o'quv binosini qurish, 320 o'rinli asosiy binosini
binonu mükemmel demirlash. Maktab filialiga qo'shimcha 120 o'rinli o'quv binosi qurish reja qilingan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi Yagona Injiniering kompaniyasining joriy yil 18 may sanasidagi o'tkazgan tender natijalari shuni ko'rsatadiki, Turkol tumanida joylashgan 13 sonli maktabning rekonstruksiya ishlari, ya'ni qo'shimcha 420 o'rinli o'quv binosini qurish va 320 o'rinli asosiy binosini mukammal ta'mirlash ishlarining tender g'olibi Tezkor maxsus qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati hisoblanadi. Turkol tumanidagi 44 sonli maktabning rekonstruksiya ishlari, ya'ni qo'shimcha 300 o'rinli o'quv binosini qurish va 220 o'rinli asosiy binosini mukammal ta'mirlash ishlarining tender g'olibi binokor mas'uliyati cheklangan jamiyati deb hisoblanadi. Tumandagi 12 sonli maktabning rekonstruksiya ishlari, jumladan qo'shimcha 420 o'rinli o'quv binosini qurish va 320 o'rinli asosiy binoni mukammal ta'mirlash ishlarining tender g'olibi Real Montaj mas'uliyati cheklangan jamiyati deb topildi va hozirda qurilish ishlari boshlab yuborilgan. Haqiqatan bir xalqimizın, avlimizın müracaatı bilen, ama bana tümanımızın rehberleri, hem tüman halk talimi bölümün rehberleri birgelikte bana halkımızın müracaatını tınlap, ama bana mektebimizde koşumça bina kuruş işleri, hem eski binanı tamirden çıkarış işlerine bulturttu. Ben öz adımdan, bütün Akbaşlı avul halkının adından ama bana şu şunu rehberlere başçılık etiyatlar rehberlerge köp rahmet sağ olsun aytaman. Şimdi şöyle bir aytladığın gibi bana mektebimizin hava tamiri hava bir kuruluşçulardan iltimasımız bir yakşı talep derecesinde bir zaman derecesinde ve tamirden çıkarıp şöyle ballarımız talim terbiye alsa gelecekte bir şöyle okuyan ama ballarımız ama ilimli bilimli olsalar ama gelecekte devletimizin rivacına özünün kıssasını koşsalar bir hemimiz kursat bulamız. Ben yine bir merte ama şu kuruluş kerhanasının işçilerine ama başka hem şu başkaşık olup yürgen kişilerge köp rahmet sağ olsun aytaman. Yani mektebimiz 320 uğurlu mektebedi. Bana hazır mektebimiz 740 uğurlu mektep bulup hava tamirden çıkadı. Şimdi bir yerde talim terbiye işleri sel kıynadı. Hava eski mektebimizde 3 isminde ballarımız okuduğun edi, talim terbiye aladığın edi. Bir yerde terbiye işleri, talim işleri, tögerek, başka tedbirler ötürüş bir kıynadı, kıyın halat dedi. Şimdi bu da kalasa, bana şu mektebimiz bitse, hemme şartlar buladı. Bana şöyle ballarımızı talim verişte, terbiye verişte, hemme şartlar yaratıladı. O'zbekiston Respublikası Prezidentining 2021 yıl 13 apreldagi byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ 5072 sonli qaroriga asosan joriy yil xalq ta'limi bo'limiga qarashli 23 sonli umumta'lim maktabiga faollar zalini qurish taklifi inobatga olinib, tuman hokimligi tomonidan jami 1 milliard 33 million so'm, fuqarolar tashabbusi jamg'armasiga tushgan summa tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 23 sonli umumta'lim maktabining hisob raqamiga o'tkazildi. Hozirgi kunda esa loyiha smeta hujjatlarini tayyorlash maqsadida elektron savdoga qo'yilgan. Beruniy tumanining obod va go'zal bo'lishini ta'minlash maqsadida tuman obodonlashtirish korxonasiga yangi texnikalar olib kelindi. Texnikalarning quvvati bilan tanishib chiqish maqsadida tuman hokimi Atabek Saparbayev va tegishli tashkilot vakillari ham korxonaga tashrif buyurishdi. Beruniy tumani obodonlashtirish korxonasiga yangi texnikalar olib kelindi. Tuman hokimi Atabek Saparbayev va mutasaddi rahbarlar texnikalarning quvvati bilan tanishib chiqdi. Endilikda mavjud texnikalar yordamida tumanda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari jadallik bilan olib boriladi. Sababli ishlar qilish va xalqimizning farovonligi yo'lida xizmat qilish maqsadida To'rtko'l tumani tibbiyot birlashmasida bir qancha shifokorlar tomonidan tibbiy yordamga muhtoj aholi uchun tibbiy ko'riklar tashkil etildi. Mana hozirgi kunda aholimizning salomatligini mustahkamlash, qolaversa ularga tibbiy maslahatlar berish vaqtida salomatliklarini mustahkamlashlariga aniq tashxislar qo'yish, qolaversa mana
poytaxtimiz Toshkent shahriga borib o'tmasdan mana kichik hamda katta jarrohlik amaliyotlarini har birta tuman, har birta shahar hamda viloyatlarning o'zida amalga oshirilmoqda. Hozir ayni damda mana Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida ham Toshkentlik bir guruh shifokor mutaxassislar hamda to'rtko'llik shifokorlar bilan birgalikda mana ko'rib turganingizdek jarrohlik ishlari amalga oshmoqda. Keling ushbu jarayon bilan yaqindan tanishsak. Oliy janob kasb egalari bo'lmish tibbiyot xodimlari har qanday vaziyatlarda inson salomatligi uchun kurashib, ularga qoniqarli tibbiy xizmat ko'rsatib kelayotganliklari alohida e'tiborga loyiqdir. Ayniqsa, o'zlarining fidokorona mehnati bilan aholi ko'nglidan joy olib, dardiga darmon izlab kelayotgan ushbu mashaqqatli kasb egalari xayrli ishlarni ham olib bormoqda. Buning yana bir isbotini Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani tibbiyot birlashmasiga Toshkent shahridan malakali shifokorlar tashrif buyurib, murakkab texnologiyalarga asoslangan holda yordamga muhtoj bemorlarga yuqori malakali xizmat ko'rsatib, laparoskopik jarrohlik amaliyotlarini amalga oshirganligi misolida ham ko'rish mumkin. To'rtko'l tumanida istiqomat qilib kelayotgan Nargiza Boyjonova uzoq vaqtlardan beri o't toshi kasalligidan aziyat chekib kelayotgan edi. Bugun u Toshkentdan kelgan bir guruh shifokorlar ko'magi bilan yana sog'lom hayotga qaytdi. To'rtko'l tumani tibbiyot birlashmasida o'tkazilgan murakkab operatsiya muvaffaqiyatli amalga oshirilganligidan Nargiza Boyjonova juda mamnun. Kasallikdan xalos bo'lib o'zini ancha yengil his qilgan bemor o'z so'zlarida shifokorlarga minnatdorchiligini bildirib o'tdi. Toshkentdan shifokorlar kelibdi. Öt kapıda daş var idi. Öt kapıda daşını aldılar laparoskopiya yolu bilen. Ahvalımdım yaxşı, daha şükür. Şu prezidentimize rahmet. Hemmeye kette rahmet doktorlara yaxşı karab durdular. Ushbu jarrohlik amaliyotida Toshkent shahridan tashrif buyurgan Atajonov Shuhrat Kamalovich tibbiyot fanlar doktori va Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi direktori To'liginov Davron Baxtiyorovich tomonidan o'tkazildi. Bu murakkab operatsiyadan so'ng bemorlarning ahvoli ancha yaxshilanib, sog'ligiga daxldor bo'lgan ma'lumotlarni aytib o'tishdi. To'rtko'l tumanida mana yuqori texnologik uskina laparoskopik uskina kelgan, mana shu o'rnatilgan mana operasyonu bajardık. O't toshi kasalligi bo'yicha laparoskopik kolistomiya bajarildi. Bu operasyonu afzalligi bemorlar tez tuzalib uyga ketadi. Asoratlari bo'lmaydi va afzalliklari qulay. Tuman aholisiga mana shu o't toshi kasalliklarida, ginekologik kasallarda va boshqa kasallarda shu uskunani ishlatsa bo'ladi va kasallar tez tuzalib yaxshi bo'lib ketadi. Hozir mana to'rtko'l tumanida o'tkazdik. Beruniy elikala tumanlaridan o'tkaziladi bu tadbir. Shu tadbirda shu aholini kam ta'minlangan qismidan operatsiyalar bajariladi va shu yuqori texnologik operatsiyalar shu tuman darajasida bajariladi. Endilikda bemorlar og'ir xastalikdan xalos bo'lishib, salomatligiga yanada e'tiborli bo'lishadi. Inson salomatligi yo'lida qilinayotgan mana shunday xayrli ishlar albatta kelgusida ijobiy natija beradi. Aholini arzonlashtirilgan va sifatli mahsulotlar bilan ta'minlash maqsadida Beruniy tumanidan Qoraqalpog'iston Respublikasining shahar va tumanlariga oziq-ovqat mahsulotlari ortilgan yuk mashinalari jo'natildi. Beruniy tumanidan Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahri, Mo'ynoq tumanlariga arzonlashtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari ortilgan yuk mashinalari jo'nab ketdi. Ayni yoz mavsumida kundalik oziq-ovqat mahsulotlaridan go'sht, tuxum, kartoshka, piyoz, meva-cheva mahsulotlaridan iborat yuk mashinalari markaziy bozorlarda aholi uchun arzonlashtirilgan savdo yarmarkalarini tashkil etadi. Jajji bola joylarining o'rta ta'lim muassasalariga yetarli darajadagi bilim bilan borishida maktabgacha ta'lim tashkilotlarining hissasi katta albatta. To'rtko'l tumanida joylashgan Yulduzcha oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasining samarali faoliyati haqida muxbirimiz Sharqi Yabonu Ortiqboyeva lavhasida. Jajji bola joylarining sog'lom va barkamol bo'lib voyaga yetishida maktabgacha ta'lim tashkilotlarining o'rni beqiyos. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Yulduzcha oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasida ham tarbiyachilar jajji o'g'il-qizlarga munosib tarzda ta'lim tarbiya berib kelmoqdalar. Ushbu shirintoylar bog'cha opalarining qo'llab-quvvatlashlari natijasida albatta kelajak yorug' va yurtga nafi tegadigan o'g'il-qizlar bo'lib yetishishadi. Chunki ushbu muassasada bolalarga yaratilgan barcha shart-sharoitlar mavjud bo'lib, ta'lim sohasi ham kuchli hisoblanadi. Jajji bolalarni bilimga qiziqtirish, ularni ko'nglini olib, kayfiyatini
doimo ko'tarinki ruhda bo'lishligini ta'minlash maqsadida muassasadagi barcha xonalarga rang-barang rasmlar, aqlni charxlash maqsadida ishlatiladigan misol va masalalardan iborat bo'lgan bannerlar har bir xonalarning devorlaridan joy olgan. Tarbiyachilar ham har bir murg'ak va beg'ubor bolalarning vaqtlarini bu yerda maroqli o'tkazishiga kirishganlar. Shu bois ham yosh o'g'il-qizlar Yulduzcha oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasida aslo zerikishmaydi. Chunki ushbu binoda ta'lim sohasiga oid turli xil mashg'ulotlar mavjud bo'lib, tarbiyachilar tomonidan barcha bolalarga o'rgatiladi. To'garaklar, rassomchilik, matematika, jismoniy tarbiyalardan iborat bo'lib, kun davomida o'tkazilib kelinadi. Navbatdagi lavhamiz To'rtko'l tumanida 9 turdagi yo'nalish bo'yicha yoshlarga ta'lim berib kelayotgan o'quv markazidan tayyorlangan. Mamlakatimizning kelajagi bo'lmi yoshlarimizni har tomonlama yetuk, bilimli, salohiyatli shaxs, komil inson sifatida tarbiyalash masalasiga bugungi kunda alohida e'tibor qaratilib, ularning sifatli bilim olib, kelajakda elga foydasi tegadigan inson bo'lib yetishishi uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Ayniqsa o'rta ta'lim maktabini bitirib, oliy ta'lim yurtiga o'z bilimi bilan kirishni niyat qilgan yoshlarimizning bilimini oshirish bo'yicha zamonaviy o'quv markazlari ishga tushirilgan. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan. Siz ekranlaringizda ko'rib turgan o'quv markazi nafaqat katta sinf o'quvchilariga, balki kichik sinf o'quvchilariga ham 9 xil yo'nalish bo'yicha ta'lim berib kelmoqda. Bugungi kunda ushbu o'quv markazida 200 dan ortiq o'quvchi ta'lim olmoqda. Ushbu markazda barcha sharoitlarga ega zamonaviy va yorug' xonalar, oliy toifali o'qituvchilar, bir so'z bilan aytganda, yoshlarning sifatli ta'lim olishi uchun zarur bo'lgan barcha sharoitlar mavjud. Hozirgi kunda zamanımızın talebi ali tayfalı, ali sıfatlı kılıp okuçularını tayarlaş. Onlarca ali telim terbiyesindeki derslerini öteş kün talebi bu kaldı. Azı elimizde, meleşinde, kışlağımızda şimdi vajlanan, şimdi infrastrukturaya has bolgan imaratlar kurup, halka hizmet kılış boyunca berçe körsetkişler devlet talebi boyunca iş kılıyatırmız. Bana 9 yöneliş boyunca Akkamış ofisi, Özbekistan ofisi, Şorakhan ofisi halkına, okuçularına, mektepteki cahilaşken, yakın zonalarda cahilaşken imaretimize bütün okuçularını cevap kılıp 9 yöneliş boyunca okutuyordunuz. Gelecekte bana kompüter sahası hazır ki devir telefi bulup kaldı. Kompüter sahası boyunca yine rivajlandıramız. Sentabr ayından başlayıp sınıflarımızı ketletirip, yine yönelişleri köpeytirip, bunun yanında has boğan tikiçilik, sartaraçlık, kandalaçlık, berçe berçenini şu elimize ne gerek olsa şunu kılışa hemmesine söz veremiz. O'quv markazidagi oliy toifali o'qituvchilar yoshlarga ta'lim berish chog'ida har bir mayda detallarga ham alohida e'tibor qaratishadi. Sababi o'quvchilarning o'zlari tanlagan sohasi bo'yicha yetuk kadr bo'lib chiqishlari juda muhim bo'lib hisoblanadi. Oldiga katta maqsadlarni qo'ygan jajji bolajonlar ham ushbu o'quv markazida ta'lim olib, o'z kelajagi uchun hozirdanoq harakat qilishmoqda. Men shu yozgi ta'tilda vaqtimni bekor o'tkazmaslik uchun o'quv markazina kelib, ingliz tili matematika fanlaridan to'garaklarda ishtirok etaman. Matematika, ingliz tili o'qituvchilarimiz juda yaxshi o'rgatadi fanlari. Men kelajakda ingliz tili o'qituvchisi bo'lmoqchiman. Buning uchun hozirdan tayyorgarlikni boshladim. Yoshlarning har jabhada zukko bo'lishi, har sohada tajribali bo'lishi uchun ushbu markazda barcha shart-sharoitlar muhayyo. Yurtimizda bu kabi o'quv markazlari faoliyat yuritayotgan ekan, kelajakda yosh o'g'il-qizlar har tomonlama yetuk va barkamol bo'lib voyaga yetishishadi. Xalqimizda hunarli kishi xor bo'lmas degan naql bejiz aytilmagan. Qo'lida hunari bo'lgan kishining ro'zg'ori but, ko'ngli to'q, jamiyatda o'z o'rniga ega bo'ladi. Hunarli kishi o'ziga ham o'zgalarga ham naf keltiradi. Shu boisdan ham mamlakatimizda hunarmandchilikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayni kunlarda yoshlarni ilmli qilish bilan bir qatorda ularga hunar o'rgatish ham dolzarb vazifalardan biridir. Keldagi lavhamiz qahramoni o'z hunari orqali daromad topib, qishloqdoshlarga o'z hunarini o'rgatib kelayotgan ayollardan biridir.
Hozirgi kunda barcha sohalar singari tikuvchilikka ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Yurtimizda yoshlarga qaratilayotgan e'tibor, har bir ayol qizlarni ish bilan ta'minlash, kasb-hunarga yo'naltirish kabi sohalarga jadallik bilan e'tibor berilayotgan bir paytda, ushbu ishlar o'z samarasini ham berib kelayotgani quvonarli holat albatta. Jumladan Turkol tumanidagi Oqboshli ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qilib kelayotgan Sadoqat Sharipova ham yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalangan holda o'z tikuv sexiga ega. Va ushbu tikuvchilik sexidan nafaqat o'zi, balki o'zi kabi tikuvchilikka qiziquvchi bir necha yoshlarga ham kasb o'rgatgan holda ularni ham ish bilan ta'minlab kelmoqda. Ushbu tikuv sexini yaqinda ochgan bo'lsa-da, lavhamiz qahramoni 10 nafar xotin-qizlarni ham hunarga o'rgatib, ularni ish bilan ta'minlashga ham erishdi. Sadoqat Sharipovaning kelajakda tikuv sexini yanada kengaytirish, ayol va qizlarni ham hunarli qilish, ularni ish bilan ta'minlash, tashqi va ichki bozorlar bilan hamkorlik qilish kabi maqsadlar ham yo'q emas. Men 22 yoshimdan beri tikuvchilik qilaman. Yurtboshimiz, prezidentimiz shunday imkoniyatlar yaratdi. Sharqalini tikuvchilik ishlarini yo'la qo'yatirmiz. Kreditini, mashinalar oldik. Endi xudo xolasa ish boshlayatirmiz. Shuni yelatdayni ishsiz ayollar, qizlar bor, ish yurgansin. Oilasiga ko'mak bo'ladi deb Siyah açtık. Xuda xalasa başlanışına 10 kız bilen başlanıyordur. Gelecekte şu küçülükü kette itirip, gen itirip, taşkı ve içki bozarla bile işleşiş maksadımız bu. Hunar hunardan rizqin unar deganlaridek, Sadoqat Sharipova ham o'z hunari orqali barchaga o'rnak bo'lish bilan birgalikda o'z daromadini ham yo'lga qo'yib, shogirdlariga tikuvchilikning sir asrorlarini o'rgatib ham kelmoqda. To'rtko'l tumanida istiqomat qilib kelayotgan Nasiba Qutlimurodova tikuvchilik kasbi orqali elda e'zoz topgan ayollardandir. Uning turkman milliyligini aks ettirgan go'zal liboslari xaridorlarga manzur bo'lib kelmoqda. Keldagi lavhamiz bugungi kunda shogirdlar yetishtirayotgan Nasiba xon haqida. Turkman milliy hunarmandchiligi o'zining boy milliy naqshlari, kashtachiligi va tikuvchiligi bilan alohida nom qozongan, ayniqsa ayollar mehnati ila yaratiladigan turli quramalar inson ko'zini quvontiribgina qolmay, kundalik turmush tarzida ham yaxshigina asqotadi. Turkman millati hunarmandchiligining asosiy namoyondalari bir-biridan chaqqon bo'lgan turkman qizlari va ayollardir. To'rtko'l tumani G'alaba qishlog'ida ham tikuvchilik ishlarini olib borayotgan Nasiba Qutlimurodova ayni damda o'z sohasining sir asrorlarini yosh, intiluvchan ayol qizlar bilan bo'lishmoqda. Qahramonimiz o'z shogirdlari bilan tikuvchilik sexi ochib, u yerda tikuvchilik, shu bilan birgalikda kashtachilik, quramachilik bilan ham shug'ullanib kelmoqda. Tikuvchilar buyurtma asosida turli millat kiyimlarini tikib, allaqachon o'z mijozlariga ega bo'lishgan. Ushbu millat vakillarining shirinsozligini esa ular bilan suhbat qilish orqali anglab oldik. Uyimda kichik tikuvchilik sexini ochdim qizlar bilan. Buyurtma asosida ko'ylak tikgan turkmen, o'zbek, qozoq Her xil millatim buyurtma asosida kiyimlarini tikgan. Her xil modada. Hozir uyimda shogirdlarim bor. Faoliyatimni kengaytirish maqsadida uyda dalda o'zim bir sex ochish katta. Yanada ko'proq qiz olib, qizlarni ish bilan ta'minlash, shogirdlarimni ko'paytirish niyatim bor. Iloji bo'lsa bir mahsulot ishlab bozorga chiqarish niyatim bor, ichki bozorga. Hozirgi vaqtda turkmen yaqa metraj xilisi moda bo'lib tur. Shundan taza fasonlarma kolleksiyamma o'zim chizgan, moda chizgan. Shu asosida har kimni ko'ngli istagina qarab buyurtma asosida tikib o'tiraman. O'zim tikkan kiyimlarimni, shogirdlarim bilan birlikda tikkan kiyimlarimni aholiga, insonlarga ko'rsatish, ko'rgazma qilish niyatim bor. Keylik bilan tumana shaharga chiqib ko'rsatish, kengroq tarqatish maqsadim bor. Shu o'rindan Nasibaxon o'z ustoziga ham rahmat aytishni unutmadi. Ko'chilik o'rgadan ustozim Gulsanam akaga katta rahmat aytgan. Shogirdlarimga rahmat, hammasiga olishi, o'zlashtirishi yaxshi. Insonni tashqi tarafdan bezab turuvchi narsa albatta birinchi navbatda libosdir. Nasibaxon yosh bo'lishiga qaramasdan o'z shogirdlari bilan kichikroq bo'lsa-da sex ochib, beminnat kasbining uddasidan chiqmoqda. Ushbu qishloqda turkman millati vakillari barcha millat vakillari bilan tinch totuvlikda farovon hayot kechirishmoqda. Bu haqda Nasiba Qutlimurodovaning qaynonasi alohida to'xtalib o'tdi. O'zbek, turkmen degan millat ayrish yo'q bizda. Misoli 4xil rayon, o'zimizning G'alaba xalqimiz Yarmi o'zbek, turkmen, qozoq, qoraqalpoq qiz olishib, qiz berishib turs. Xudoya shukr. Ine mening ham o'zimning bir kelinim qirg'iz, bir kelinim o'zbek, bir kelinim ham turkmen. Xo'jaligim og'ot, og'zibichiliklarim yaxshi.
İnsonlarga go'zallik ulashib charchamayotgan qahramonimiz bugun elida o'z o'rniga ega. Shu o'rinda shogirdlarga ham kasbining mashaqqati yo samarasini birdek o'rgatib kelmoqda. To'rtko'l tumanidagi paxtachi qishlog'i ko'p millatli qishloq sanaladi. Bu yerda 8 millat vakillari totuvlikda yashab kelishmoqda. Qurbongul Karimova ham o'zining farzandlari bilan aynan shu yerda istiqomat qiladi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Bugungi kunda mamlakatimizda 130 dan ortiq millat va elat vakillari bir oila farzandlardek ahil va inoq yashashmoqda. Bu borada hech shubhasiz xalqimizga azaldan xos bo'lgan bag'rikenglik an'analari muhim rol o'ynamoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida istiqomat qiluvchi 71 yoshni qoralagan Gurbangul ona Karimova o'z oilasi bag'rida tinch va osoyishta hayot kechirib kelmoqda. Endi shu bayrama kuyovlarim, qiyinlarim, aqtiqlarim, cho'g'liqlarim hammasi keldi uyi. Ha, endi bayram xo'jalig'imizda, endi shu oilamizda endi bo'g'irsoq pishirdi adamda kelinlarim. Çabatı pişirdiler. Şunun bilen kurban aydı, şu ağayın, doğun, karındaşların hepsinin köpçülüğünde biz bayramı kutla batıyoruz. Şunların canları sağ, vaatları hoş olsun. Şu Törtkül ilimin, hepsinin aklı yurtlarımın canları sağ, vaatları hoş olup şu bayramlarını kutlayın. 2001 yılda turmuş ortağı Nazarmat ota Aşirov'dan ayrılıp qolgan Gurbangul ona farzandlarga ham ota ham ona bo'lib mehr ulasha boshladi. Bugungi kunda Gurbangul ona 7 nafar farzandlari, 20 nafar nevaralari, 4 nafar chevaralarining sevimli bu jonisi bo'lish baxtidan bahramandlar. Turkman milliy urf-odatlarini kelinlari yu nevaralarga o'rgatib, an'analarini saqlab kelmoqdalar. To'rtko'l tumanida Gurbangul ona singari turli millat vakillari bir tanu bir jon bo'lib, bag'ri kenglikda umrguzaronlik qilib kelishmoqda. Ayniqsa turkman ayollar tomonidan pishirilgan milliy taomlar u tandirda yopilgan shirin nonlardan bahramand bo'layotgan oila vakillari ushbu urf-odatlarni yosh kelinchaklarga o'rgatish orqali an'analarini davom ettirib kelishmoqda. O'rozbeka Matkarimova Toshkent mahalla fuqarolar yig'inining faxriy ayollaridan biridir. Chunki 86 yoshda ko'plab nevara-yu evaralarga nasihatini ayamayotgan onajonimizni butun mahalla ahli e'zozlaydi. Ayni qurbon hayiti arafasida barcha yaqinlari bilan bir dasturxon atrofida yig'ilgan qahramonimiz bugungi kuniga shukronalar aytmoqda. Qarisi bor uyning parisi bor deyishadi. Muqaddas qurbon hayiti arafasida nuroniylarni ziyorat qilish, ularning holidan xabar olish savobli amallardandir. To'rtko'l tumanidagi Toshkent mahalla fuqarolar yig'inida jami 2765 aholi, 506 xonadon, 1235 nafar oila mavjud bo'lib, shulardan 20 nafarini 85-90 yoshli nuroniylar tashkil qiladi. O'rozbeka Matkarimova ham ushbu mahallada umrguzaronlik qilib kelmoqda. 86 yoshni qarshilagan qahramonimiz farzandlari-yu chevarlari davrasida o'zining oltinga teng bo'lgan nasihatlarni ayamasdan ularga beminnat tarbiya berib kelmoqda. O'rozbeka onaning bugungi kunda 7 nafar farzandi, 25 nafar nevarasi, 19 nafar chevarasi bor. Yaratganga shukronalar keltirib, ular uchun duoga qo'l ochayotgan qahramonimizning hayit bayrami arafasida chevaralari soni yana bir nafarga ko'paydi. Danagidan mag'zi shirin deya chevarayun nabiralariga birdek mehr berib kelayotgan onajonning totli dasturxon atrofida yaqinlari bilan shirin suhbatlarini kuzatar ekansiz, beixtiyor havasingiz keladi. Haftanoma dasturi orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yana efir orqali sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.